Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan giyohvand moddalarni tarqatish uning oldi sotisiga qarshi keskin kurash olib borilyapti. Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan olib borilgan tadbir davomida 86.93 gram giyohvand moddalarini uyida saqlab kelayotgan kimsaning qo'shtirnoq ichidagi faoliyatiga chek qo'yildi. Gumonlanuvchining uyi xolislar ishtirokida tekshirilganda gumonlanuvchining uyining yotoqxonasida bo'lgan qora rangli ayollar sumkasi ichidan 2 dona polietilen paketga o'ralgan o'tkir hidli jigarrang mum suv modda aniqlandi. Xuddi shuningdek tekshiruv davomida ushbu xonadonning oshxonasidan mavjud bo'lgan muzlatgich ichidan polietilen paket ichida mavjud bo'lgan o'tkir hidli jigarrang moddalar borligi aniqlandi. Ekspertiza xulosasiga asosan shu moddalar 86.151 gram opiy hamda 0.156 gram gashish giyohvand moddalar ekanligi aniqlanib, dam og'irligi 86.193 gram tashkil etdi. Hamda tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga yuborildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda.